Qadamlar ortida tarix yashaydi. Izlarimiz aytar manzilimizni. Kimdir gard va kimdir gullar to'shaydi. Zamin sharhlab borar har izimizni. Qadamlarga bog'liq umr chizig'i. Ertada aytilgan uchta yo'l go'yo. Borib qaytmoq bordir yoki qaytmaslik yoki ulovidan ajratar dunyo. Afsonadir hayot haqiqatlari. Ertaklar sirlarga burkangan makon. Umrimizning o'tgan daqiqalari izlarimiz bilan o'lchanar har on.